Qachongacha yuramiz mana shunaqa? Siqilib ketdim. Oilaga pul olib keladigan yoshga yetdingmi, yo'qmi? Ha, ishi yo'q bo'lsa nima qilamiz? Men o'ylab chiqqanman, hammasi strategiyasini qurib chiqqanman. Ko'cha bo'lamiz. Ko'cha? Ha, mana shu yerdan o'tgan mashinalardan pul olamiz, do'laga o'tkazamiz. Ha, shlagbaum kerak, shlagbaumga ham pul yo'q. Shlagbaum kerak emas, buni bekorga yashab yuribdimi? Yotasan. Yotasan, to'xtaydi. Bir narsa solaman. Solaman. San de, ya baqimda nima qilib turasan? Solaman. Bo'ldi. O, hammasi rejam bo'yicha ketyapti. Ketdik, qo'shilamiz endi. Brat. Ey, brat, menga qarang, brat. Gap bor. Nima deyapsiz? Yo'qoli. Gap kesin. Ey, brat, brat, menga qarang endi. Hozir men san soqolingni bitta-bitta yulaman. Ozgina qolyapti-da. Menga qarang. Ko'chani oxiri ko'kcha bo'ladi, tushundingizmi, brat? Asamga tirnog'i. Sal yetmay qoldi-da yana. Qaytib ko'chalik qilmalaring. Xo'p bo'ladi, bratjon. Sog' bo'ling. Xayr. Tegdi ana, tegdi. Точку попала. Ketdimi? Ketdimi? Ha, ketdi. Tili ketdi. Bang.